Üniversitede Sanat Texnologiyalari fakülteti umumtexnika fanlar kafedrasi o'qituvchisi Muhiddinov Abduxob Abdualiyevich bo'laman. Chizma geometriya va muhandislik grafikasi fanidan geometrik jismlar guruhining aksonometriyadagi soyasi mavzusida masofaviy ta'lim mashg'ulotini olib boraman. Bizda bugungi mavzuimiz rejalari quyidagicha. Birinchi, geometriya proyeksiyalaridagi soyalar. Ikkinchisi, berilgan kompozitsiyaning soyalarini yasash. Endi birinchi reja bo'yicha ko'rib chiqadigan bo'lsak, aksonometrik proyeksiyalarda soyalar yaqqonlikni oshirish maqsadida bajariladi. Nurlarning yo'nalishi aksonometriya turi bo'yicha yasalgan kubning diagonaliga parallel qilib olinadi. Mana bu yerda chizmani ko'rishlaringiz mumkin. Bitta kubni ichida nurning yo'nalishini aniqlab olyapmiz. Shaklda bitta uchi koordinata bo'yicha uchta yog'i proyeksiyalar tekisligida joylashgan kubning geometriyasi bajarilgan. Kubning oldingi chap yuqori uchi A bilan o'ng orqa pastki D uchini birlashtiruvchi SA diagonalini o'tkazamiz. Bu diagonalning yo'nalishi geometrik proyeksiyalarda soyalar yasash uchun nurlar yo'nalishini aniqlaydi. Soyalar yasashda SA diagonalining chizmada ko'rsatilgan S gorizontal, S frontal va S profil yordamchi proyeksiyalardan ham foydalaniladi. Mana bu yerda ko'rishlaringiz mumkin, mana frontal, gorizontal hamda profil proyeksiya tekisligidagi nurlarning yo'nalishi. Chizmalarda soyalar yasashda chizma qog'ozining biror bo'sh joyida nurlar yo'nalishini aniqlatuvchi SA to'g'ri chiziq va uning ba'zi yoki hamma proyeksiyalari ko'rsatiladi. Mana bu yerda ko'rsatib qo'yganmiz, yana o'sha qaytayapman. Demak, nurning yo'nalishi mana shu kubning ichida joylashtirilgan. Endi bu yerda masalan ko'rib chiqadigan bo'lsak, mana bu yerda prizmani ko'rinishi berilgan. Ya'ni bu prizma geometriya proyeksiyada 5-aktantda yasalgan. Ya'ni bunda frontal ko'rinish, ya'ni oltin ko'rinishi o'z holatida turibdi, faqatgina gorizontal ko'rinishi yarim turibdi. Yarim prizma holatda joylashtirilgan. Mana buni soyasini qanday qilib yasayapmiz? Birinchi uni aksonometriyasini chizib olyapmiz. Aksonometriyasida keyin soyasini yasayapmiz. Ya'ni tushgan soyani ko'rib chiqyapmiz. Endi mana bu yerda to'liq qilib bajarilgan mana o'sha prizmani, demak, to'liq qilib bajarganimizda bir nuqta orqali uni o'z soyasini va tushgan soyalarini aniqlayapmiz. Mana bu yerda o'sha S yo'nalish. O'sha boya aytib o'tganimizdek, mana bu kubni ichidagi narsani mana shu yerda joylashtiryapmiz mana. Birinchi navbatda o'sha kubni ichiga joylashtiryapmiz. Keyin o'shani mana shu ko'rinishga olib kelganimizdan keyin mana prizma bilan nima har qanday nuqtami, to'g'ri chizig'mi, geometrik shaklmi hammasini soyasini topishda mana shu nurning yo'nalishini birinchi navbatda qo'yib olishimiz kerak. Buni oldingi darslarda ham ta'kidlab o'tganmiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.